Yana yurtimiz hayotiga oid xabarlarga qaytamiz. UZ Automotors kompaniyasi eng zamonaviy texnologiyalar va dvigatel, shassi va boshqaruv tizimi bilan jihozlangan Equinox avtomobilini navbatlarsiz xaridorlarga yetkazib berayotganini aytmoqda. Doston Ismoilov mavzuni davom ettiradi. Bugun avtomobil olmoqchi bo'lgan xaridor oldida yetarlicha tanlov mavjud. Biroq aksariyat avtosalonlarda avtomobil xarid qilinganidan keyin navbat sabab mijoz ma'lum muddat kutishiga to'g'ri kelmoqda. UZ Automotors kompaniyasi Chevrolet Equinox modelini taklif etadi. ...36 ot kuchiga ega mazkur avtomobil 0'dan 100 km soat tezlikgacha harakatlanish uchun 7.8 soniya kifoya. Uzatmalar qutisi esa 9 pog'onali avtomat hisoblanib, yoqilg'i sarfi shahar hududida 10.9 litrni tashkil etadi. Shuni ham aytish kerak, Chevrolet Equinox avtomobillari bugun poytaxtimizning deyarli barcha Chevrolet avtosalonlarida mavjud. Xaridorlar hech qanday muddatlarsiz bir kun ichida kelib xarid qilib klimat kontrol va boshqa aqlli tizimlar mavjud.